Assalomu alaykum, Mastona klinikasini kuzatuvchilari. Bugungi mijozimizdagi tashxis красный системный волчанка. Bu autoimmun kasallik hisoblanadi. Immunitet judayam tushib ketgan holatda tanaga, yuzga bunaqa dog' tushadi. Красный системный волчанка, mana yaqinroq kelib ko'rsatasan. Bu oddiy dog' emas. Bu dog' kapalaksimon tushadi yuzga. Mana kapalaksimon dog' tushadi. Qattiq stress holatda dog' tushadi. Ikkinchisi fiziologik. 50% fiziologiya, 50% ruhiyat ishlaydi. Bemorimizni uchta farzandlari bor. Ikkinchi farzand tug'ganlarida turmush o'rtoqlari chetga ishlagani ketgan paytda qattiq stress holatga tushganlar. Ikkinchidan, homiladorlik paytida и homiladan keyin, tug'ruqdan keyin bu holat kuchayib ketgan. Hozir uchinchi farzandlari bor, emizuvlik, lekin yuzda kundan kunga dog' ko'tarilib ketgan. Tekshiruvlarimizga asoslanib, birinchi navbatda organizmni check-up qilib tekshirib oldik. Hazm sistema, o'tqop, jigar, teri osti и nevrologiya. Ayniqsa nevrologik holatlarini chuqur tekshirganimizda qattiq charchoq, stress